Bismillahirrohmanirrohim. Voy, kimsan? O'zing kimsan? E, sandan so'rayapman. Man o'zingdan so'rayapman. Man tangalik bolaman. Man shum bo'laman. Ha, shum bola. Hali hamma rekordlarni qo'yib ovqatlarni yeydigan bola sanmisan? Man bu tangalik oilaviy restoranimizni shashligi. Man bunisi moch kichiri. Man bunisi bo'lsa tangalik oilaviy restoranimizni yallama balig'i. Narxi 65 ming so'mdan. Mana mashinalarni hammasini hozir yemasang, man senga xalqqa aldashni ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? Hammasini yeyishim kerak. Hammasini yeysan. Bobo, bitta choy yo'qmi? Choy bor. Bobo demagin, hoji bobo degin. Hoji bobo. Hoji bobo, bo'ladi, bo'ladi. Oringchi, oringchi. Qani? Iya, shum bola, shuncha ovqatni kim yeydi? Tinchlikmi? Hoji bobo, balon o'ziga maza qildim. Yolmayman. Iya. 30 ta gumma, 30 ta somsa, 8 kilodan oshiq baliqlarni yegan bola sanmiding? Nima mani ovqatlarimni yemaysan? O'sha bola sansan-ku, to'g'rimi? San. Man! Qo'lsiz yemayman. Siz yemayman, yemayman. Balig'ingizni ham yemayman. Iya, tavba qildim. Bu bola hozir ovqat ham yeyolmaydigan bo'lib, jinni bo'lib qolibdi.